Assalomu alaykum hammaga. Akalar, Malibu 2 mashinamizni sotib oldik. Juda ham qattiq urilgan, katta mashina tagiga kirib ketgan ekan. Tomlar uzilib ketgan, стойка larni, mana lyuk panoramalar ochilib yotibdi, eshiklar qopqoqlar ajrab ketgan. Salon airbaglar otgan. Oldi крыло, kapot. Ходовой lar but-butun ekan mashinani. Motor korobkasi ham butun, joyida turibdi. Bir yoq tomoni ham yaxshi holatda. Mana o'ng chap tomonlari. Eshik oldi крыло, orqa eshiklari butun turibdi. Morda holati. Akalar, mashinamiz ma'lumotiga keladigan bo'lsak, 2019-yil, 1.5 motor. Пробег i 160 ming yurgan mashina ekan. Bu mashinamizni xuddi shu holatda sotib oldik. Xabaringlar bor, kimda shunaqa urilgan, DTP bo'lgan mashinalar bo'lsa, butun O'zbekiston bo'ylab zo'r narxda sotib olamiz. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Bizlarga shunaqa аварийный mashinalar topib bersanglar, 100 dollardan 200 dollargacha xizmat chiqarib beramiz. Joninglar sog' bo'lsin.